Toshkentda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida ichki ishlar organlari tizimida olib borilayotgan ishlarning ahvoli, muammolar va kelgusidagi vazifalarga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda ichki ishlar organlari tizimida olib borilayotgan ishlarning ahvoli, muammolar va kelgusidagi vazifalar muhokama qilindi. Aholining tinch va osoyishta hayot kechirishini ta'minlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, jamoat tartibi va xavfsizligini saqlash masalalari prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan davlat siyosatida eng muhim va ustuvor o'rin egallaydi. Darhaqiqat, bu masala bugun yurtimizda barcha ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish, mamlakatimizni modernizatsiya qilish va yangilashning eng asosiy sharti va garovidir. Shuning uchun ham Shavkat Mirziyoyev tomonidan ichki ishlar tizimida tub islohotlar qilish, uning faoliyatini yangi bosqichga ko'tarishdek g'oyat murakkab vazifa doimiy ravishda kun tartibiga qo'yib kelinmoqda. Ichki ishlar organlari tizimidagi yillar davomida juda ko'p muammolar to'planib qolgani, ularga nisbatan aholimizda jiddiy e'tirozlar borligi hech kimga sir emas. Mana shuning uchun xabarlaring bor. Bir necha marta biz shu sohaga qayta-qayta yana bir marta shu qaytayapmiz. Agar bu masalani tub ma'nodan xalqimizni ishontirib hal qilmasak, bironta islohotni amalga oshirish bepoyda. Bugun studiyada o'tirgan hokimlar, ubudini boshliqlari bitta masalaga javob berish kerak. Nima uchun shuncha qarorlar qabul qilyapti? Nima uchun jinoyatchilik kamaymayapti? Ma'naviyat, ma'rifat, munosabat, javobgarlik o'zgarmayapti. Bu vaqtincha deb o'ylayapti. Vaqtincha emas. Bu tizimli, doimiy, juda katta nazoratda bo'layotgan ish. Agar biz takror aytaman, mana shu sohani joy-joyiga qo'ymas ekan biz, odamlar, xalqimiz bizga ishonmaydi hech qachon. Odamlarga birinchi tinchlik kerak. Tinchlikni bevosita ta'minlab berayotgan ichki ishlar idoralari. O'tgan qisqa davr mobaynida, ayniqsa huquqbuzarliklarning oldini olish va profilaktika sohasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar faoliyatida yangi ish usullari joriy etildi va bu sohada yaxlit huquqiy tizim yaratildi. Profilaktik tadbirlar samaradorligini oshirish maqsadida joylarda turli bug'undagi hokimliklar va shahar ichki ishlar bo'limlari rahbarlarining yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari lavozimlari joriy etildi. Bu sohada parlament va jamoatchilik nazorati kuchaytirildi. Senat va mahalliy kengashlarda mas'ul shaxslarning hisobotlarini tanqidiy muhokama qilish, ular faoliyatini baholash bo'yicha yangi tizim yaratildi. Huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha respublika idoralararo komissiyalari tashkil etildi. Eng muhimi, har payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni deb belgilanib, haftaning shu kunida amalga oshirilishi lozim bo'lgan tadbirlar qat'iy, aniq va tizimli ravishda o'tkazib kelinmoqda. Natijada jinoyatchilikning ayrim turlari kamaymoqda. Davlatimiz rahbari Ichki ishlar vazirligi rahbariyati faqat sodir etilgan jinoyatlar va ularning ochilish darajasi haqida axborot berish bilan cheklanib qolayotganini, hududlarda o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlar, ularning samaradorligini tanqidiy tahlil qilish, joylarda ichki ishlar organlari faoliyatini muntazam muvofiqlashtirib borish kabi masalalarga jiddiy e'tibor berilmayotganini ta'kidladi. Ayrim hududlarda huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatlarni barvaqt aniqlash ishlari qoniqarli emas. Masalan, respublikamiz bo'yicha jinoyatchilik ko'rsatkichlari kamaymagan. Masalan, Samarqand viloyatida umumiy jinoyatchilik, Buxoro, Navoiy, Farg'ona viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasida esa xotin-qizlar tomonidan jinoyat sodir etish holatlari ko'paygan. Ko'p bora ta'kidlanganligiga qaramasdan, joylarda profilaktika masalasiga ikkinchi darajali vazifa sifatida qaralmoqda. Huquqbuzarliklar va jinoyatchilikning oldini olish faqat ichki ishlar organlarining vazifasi degan eskicha qarashdan butunlay voz kechish kerak, dedi prezidentimiz. Xususan sodir etilgan og'ir jinoyatlarning har beshinchisiga oilaviy turmush munosabatlari sabab bo'lgan. Vaholanki mahallalar, xotin-qizlar qo'mitalari oilaviy kelishmovchiliklarni o'z vaqtida o'rganib, bartaraf etishi mumkin edi. Shu munosabat bilan mahalla fondi, nuroniy jamg'armasi, xotin-qizlar qo'mitasi, yoshlar ittifoqi rahbariyatiga tegishli xulosa chiqarib, hamkorlikda oilaviy nizolar, qo'shnilar o'rtasida kelishmovchiliklar va shu kabi boshqa murojaatlarni tub sabablarini aniqlash, ularning yechimini topish, tomonlarni yarashtirish yuzasidan zarur choralar ko'rish vazifasi topshirildi.
Majlisda ta'kidlanganidek, jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan shaxslar bilan profilaktik tadbirlar o'tkazish, ma'muriy nazorat yuritish ham muhim ahamiyat kasb etadi. Lekin bu boradagi ishlarda ham ayrim kamchiliklar ko'zga tashlanmoqda. Har bir sudlangan shaxsni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash orqali ularning davlat va jamiyatga dushman emas, do'st bo'lishiga erishishimiz zarur. Bunday shaxslarni ijtimoiy moslashtirish, ish bilan ta'minlashga ham alohida e'tibor berish kerak. Davlatimiz rahbari xalqaro terrorizm, dini ekstremizm, jamiyatda, ayniqsa yoshlar orasida yot g'oyalar tarqalishi kabi xavf-xatar va tahdidlar mutasaddi idoralar tomonidan o'z vaqtida ularning oldini olish va chek qo'yishga doir keskin chora-tadbirlar ko'rishni talab etayotganini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari voyaga yetmaganlar orasida nojo'ya va jinoiy xatti-harakatlarning oldini olish, ularning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlarini himoya qilinishini ta'minlash, qonunga hurmat, huquqiy madaniyatni shakllantirish borasidagi vazifalar ijrosi sust borayotganini qayd etdi. Hududlarda uyushmagan yoshlar bilan ishlash ham rahbarlar nazoratidan chetda turibdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri, Jizzax, Namangan, Andijon, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida uyushmagan yoshlar tomonidan jinoyat sodir etish ko'rsatkichlari yuqoriligicha qolmoqda. Shu munosabat bilan Vazirlar Mahkamasi va Ichki ishlar vazirligiga barcha bug'undagi hokimliklar va ichki ishlar organlari boshliqlarining yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari faoliyatini tanqidiy tahlil qilib, tegishli takliflar kiritish vazifasi topshirildi. Majlisda jinoyatlarni fosh etish, jinoyatchilarni topish va ushlash borasidagi ishlar tahlil qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev qayd etganidek, barcha kamchiliklar avvalo ichki ishlar organlarida kadrlar tanlash, joy-joyiga qo'yish, qayta tayyorlash bo'yicha ishlarning qoniqarsizligi bilan bog'liq. Joriy yilda ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan 223 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 462 nafar xodim intizomiy jazoga tortilganligi buning tasdig'idir. Sohada kadrlar masalasini samarali hal qilish maqsadida davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Ichki ishlar akademiyasiga o'qishga kirish uchun test sinovlari bekor qilinib, yangi tartib belgilandi. Unga ko'ra Ichki ishlar vazirligining oliy ta'lim muassasalariga nomzodlar maqsadli tayyorlaydigan akademik litseylar tashkil etiladi. Ish faoliyatida samarali bo'lish uchun sharoit ham yetarli bo'lishi kerak albatta. Shu ma'noda ichki ishlar organlari xodimlari birinchi navbatda profilaktika inspektorlariga xizmat va yashash sharoitlarini yaxshilash, ularni o'zlari xizmat qilayotgan hududda uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli tadbirlar amalga oshirilayotgani e'tiborga molik. Ammo joylarda bu boradagi topshiriqlar ijrosi sust ketyapti. Davlatimiz rahbari tegishli mutasaddilarga bu ishlarni faollashtirish yuzasidan topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Qayd etilganidek, hududlarda ichki ishlar organlari faoliyatida kamchiliklar yuzaga kelib, uzoq muddat davomida yechilmay kelayotganida ma'lum ma'noda tuman va shahar prokurorlarining ham aybi bor. Prokuraturaning asosiy vazifalaridan biri ichki ishlar organlari qonunlarini qanday ijro etayotganini nazorat qilish, jinoyatchilikka qarshi kurashishda ular bilan faoliyatni muvofiqlashtirishdan iborat. Lekin ayrim prokuratura xodimlari tanish bilishchilik, oshna og'ayinchilik tufayli bu vaziyatni vijdonan ado etmayapti. Shu munosabat bilan Bosh prokuratura rahbariyatiga ichki ishlar organlari faoliyati ustidan samarali prokuror nazorati o'rnatish va prokurorlarning shaxsiy mas'uliyatini oshirishni ta'minlash vazifasi topshirildi. Ichki ishlar organlarini isloh qilish jarayonida Oliy Majlis Senati yanada faollik ko'rsatishi zarur. Davlatimiz rahbari odamlar o'zini qiynayotgan muammolarni hal qilish uchun to'la ishonch bilan avvalambor ichki ishlar idoralariga, profilaktika inspektorlariga murojaat qilishiga, har bir xodim timsolda o'z himoyachisini ko'rishiga erishish zarurligini ta'kidladi. Shundagina ichki ishlar organlari xalq o'rtasida munosib obro' e'tibor qozonadi. Majlisda ishda yo'l qo'yilgan kamchiliklari uchun Toshkent shahrining ayrim mutasaddi rahbarlariga nisbatan intizomiy jazo choralari ko'rildi. So'zga chiqqanlar ichki ishlar vazirligi va uning hududiy bo'linmalari muhokamadan o'ziga tegishli xulosa chiqarib olib, yig'ilishda ko'tarilgan va sohadagi mavjud boshqa kamchiliklarni bartaraf etish yo'lida astoydil harakat qilishlarini ta'kidladilar.